Assalomu alaykum bolajonlarim. Qandaysizlar? Bayramlar manam. Sog'liqlaring yaxshimi? Otajonim bizlar mana Uchiqulochda yashayapmiz. 53dan beri yashayapmiz, lekin bitta eshakxonaga chitsam faqir ko'tarib chopamiz, talashamiz. Gaz yo'q, qiynalyapmiz bolajonim. Shundaygina. Ochliqdan qiynalmayapmiz. Shiboq chopamiz. Shiboqni ham bir vaqtda oldirmadi bolajonim. O'lay deb bitta qo'y qumaloq tashlasa, shu qumaloqni ham qo'limizga terib olyapmiz. Juda ham shariatimiz yo'q. Juda qiynalyapmiz mana qishga. Mana 102 ga kirib 103 ga ketyapman. Shundan beri o'choq. Faqat o'choqni kavlaymiz. Bir oyog'im 2 marta singan, lekin yuraman, mana olislarga yuranmayman. Bir chiqay hokimiyatga deb jo'nadimda yana qo'y astag'firullah keltirdim bolajonim, yiqilib sharmanda bo'lmayin deb. Otajonlarim qushlarni yetsa, hamma bir yig'ilib qana bir yoqadan bosh chiqarib qana bolajonim. Bizlarga mana hech nima kerak emas. Mana shu gazimiz yo'q, gazdan juda ham qiynalyapmiz. O'tin topsak ovqat topmaymiz, ovqat topsak o'tin topmaymiz. Gaz ballonga tiklab turamiz. Olam yetsa yetib qoladi, yetmasa yetmay qoladi. Sebetni qo'ysak uch-o'chigimiz shirillab 2 kunning birida o'chib qolyapti, megana o'xshab yaramay hech balaga. O'shaning uchun otajonim bizlarga shu bir gazga bergana yordam qilsanglar. Mana yerda eshak hangrasa yetadigan joyda gaz bor. Kelgan Qiziltomga. Eshak hangrasa gazga yetadi do'gishi, lekin gazga yetolmayapmiz. Turbalari tayyor, hamma narsasi bor. Shu bir martagina otajonim Xudo meni yoshimni bersin. Umrganalaring uzoq bo'lsin, jonlaring toshdan bo'lsin. Bola chaqalaringdan olganlarimdan qo'sh chaqarib toparman, tutarmangana bo'lib, meni duom oltin bo'lib kirsin bolajonim. Meni duom uchun mana 103 ga kiryapman bolajonim. Sen qayerdasan, o'liksanmi, tiriksanmi degan odam o'zi yo'q. O dalani qo'yaveray, o'zimniki ham. O'shaning uchun sog'liq qaningni bersin bolam. Bizlarning shu bir gazimiz mana yerganada eshak hangrasa yetadi do'gishi. Bir harakat qilib bersam otajonim esingni. Men shu yoshimni shunday xaltaga solib berib ketaman senga.